Assalomu alaykum do'stlar. Mana velosipedni itarib ketyapman. Hozir ko'rasizlar, bitta Kamaz tushib keladi o'sha yoqqa. Mana shu tomondan hozir bitta Kamaz tushib keladi, qaranglar. Men o'sha yerdan kelyapman, peshkom itarib velosipedni mana. Bitta qo'lda rulni ushlab olganman. Ikkinchi qo'lda kamerani videoga olib ketyapman. Qaranglar. Lekin haqiqatda bu tojiklarda ikkita tunnel bor. Ikkita tunnelda ham mana bittasida men to'g'ri keldim. Nargisida tepalikdan pastga tushdim. Endi bu tunnelga borishligim uchun tepalikka chiqyapman. O'shuning uchun mana to'xtab turamiz. Kamaz tushib olish kerak. Qaranglar, mana ko'ryapsizlarmi? Vaqshi qishda qanday yuradi bular, hayronman. Voy. Qoyil qolish kerak. Malatsi, gap yo'q. Gap yo'q, gap yo'q. Qoyil. Qaranglar mana. Mana. Qaytlardan tushdi o'zi bo'lam. Hozir aytdim ham tushib olishga nihoyatda qiynalib ketadi. Bechora, mana qaranglar. Bechoralar qishdi kunida nima qiladi, hayronman. Ana. Vay. Qoyil. Nihoyatda haqiqatdan. Mana o'sha haliga aytdim-ku, bittasida. Oh! Bittasida men to'g'ri keldim ko'tarilishga. Bittasidan birinchi tunneldan, qarochi ag'dan kelishimdan Toshkentdan. Tunneldan hali o'lik podyomda chiqdim-da. Qaytishda yana bitta Kamaz kelyapti, tezroq chiqib olmasam qiynaladi bechara. Chop qiladim. O'tqizib yuboray mana shuni. Mana, qaranglar. Prinsiplar bilan. Voy, chiyman qolar ekan prinsip. Voy. Qoyil. Qaranglar. Mana tushdi qaranglar. Qoyil, ko'rdilaringmi do'stlar?